10-chi qon tomirimiz vena popliteyi deyiladi. Tizzani orqasidan o'tadigan venaga ataladi, ya'ni kitobda xuddi shunaqa deyilgan. Bularning foydasi safenning foydasi kabi, ya'ni safenni yuqorida gaplashdik. Vena safena magna yoki de vena safen desa ham bo'ladi. Vena safena ham deyiladi. Mana shu vena safena magnadan foydali tarafi shunday ekanki, foydaliroq tarafi bu hayz qonini oqizishda kuchliroq ta'sir qiladi deyaptilar. Manfaati ko'proq bavosir va orqa a'zolarga deyaptilar, sanchiqlarni davolashda foydali deyaptilar. Ya'ni o'sha sanchiqlarni yo'q qilishda shunaqa xususiyatga ega, foydasi ko'p deyaptilar. Demek bu tizzani orqasidagi venadan, ya'ni vena papilletidan qon olish o'sha gemoroy kasalligiga va o'sha yoriqlarga, orqa a'zoning yoriqlariga treshina deyiladi. Mana shu treshinalarga ham foydasi katta ekan. Endi safen tomirdan farqi nima deydigan bo'lsa, hayz qonini o'sha qonlar kuchliroq chiqar ekan. Shunday ekan farqi. Endi sizlarning ekraningizda ko'rinib turibdi. Demak, hamma ko'rayotgan bo'lsa, ana o'sha tizzani orqasidan o'tgan bir uzun bir tomirga ataladi. Demak, qanday kesiladi deydigan bo'lsa, bu ham xuddi shunaqa yuqoridagi shu tomir kesilayotganlardagi bo'lib kesiladi, ya'ni kichik bir o'lchamda ochiladi. Uzun uni ham demak, chuqur kesib yuborish kerak emas. Bularning foydasi nima aytib o'tdik? Bosir va hayz qonining kuchli haydar ekan. Xo'p, nima uchun bu qon olishlik kerak degan savol tug'iladi. Har bitta tomir qaysidir bir a'zoga bog'langan bo'ladi. Ya'ni uni o'sha chiqindilarni chiqarib yuboradi. Xuddi bitta kattakon shlankada boyiga keraksiz narsalar yig'ilib qolganda, uni kesib olib, olib tashlab, yana ustidan yemab qo'yiladi. Xuddi shunaqa narsa. Demak, tomirda ham shunaqa tiqilmalar bo'ladi. O'sha tomirda boyiga ochilgan payt shu bosim bilan boyiga narsalarni yuvib chiqarib tashlaydi. Xuddi ariqqa suv kemay turgan payt birdaniga suv kelsa xazon bosib ketadi-ku. Endi ko'chalarda ko'p ko'rganmiz, axlatlar to'planib qoladi. Xuddi shunaqa qilib yig'ilib qoladi, keyin bitta suv kelib yuvib tashlaydi. Xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni biz o'sha boyiga tomirni yig'ilib yotgan keraksiz najosat xiltlarni tashqariga tomirni kechishlik bilan chiqarib yuboriladi. Xudo xohlasa, yana keyingi darsda boshqa bir tomirlarning manfaatlari to'g'risida gaplashib o'tamiz. Salomat bo'linglar.